Полностью qilingan deb so'rashdi. Ha, nima qilingan? O'zim kimga qilganman? Sizlar bilan qildim. Qatlaringiz qilingan. Ho'p, burnim operatsiya qilingan, burnimni qildirganman, qovog'im, labim. Endi bu plastik aytsa, labim endi kirmaydiyu. Keyin Nima kirmaydi? Lab plastik anaqaga kirmaydiyu. Bitta narsani formasini o'zgartirib qo'ysangiz kiradi behol. E, ha, qilingan bo'ldi. Ha. Ikkalasi hammi? Ha? Грудь, попа, hammasi Да. qilingan. Qilinganmi прям? Mana shu turishingizga necha pul ketkazgansiz hozir? Ancha ketgan. Pulini chiqazdingizmi? Ne, ancha ketgan bu qancha, masalan? Burnimni endi reklamaga anaqa qilib yuborganmiz. O'zi man pulga qilaman deb borganman. Давай, reklama qilib, anaqa qilib yuboramiz bitta post bilan degan. Bo'pti deganman, baribir o'sha pul bo'lardi, 5000 dollar. Ko'zimni endi, ko'zimni man ptoz, o'tgan safar ham aytganman, har doim qilib yurishim kerak, har 2-3 yilda operatsiya qildiraman, har 2-3 yilda. Birinchi marta, уже hozir uchinchi marta qildirdim. 1100 dollardan to'layman, bu yoq 6000. U yoq.